Assalomu alaykum. Madaniyat va ma'rifat telekanali orqali har hafta dushanbadan jumaga qadar efirga uzatilib kelinayotgan onlayn repetitor ko'rsatuvi orqali bugun ham sizlar bilan fizika fanidan olgan bilimlarimizni mustahkamlaymiz va bilmaganlarimizni o'rganib olamiz. Shunday ekan, bugungi saboqlarimizni boshlashdan oldin keling, o'tgan sondagi uyga vazifa ruknida berilgan test savollarining javoblari bilan tanishib chiqsak. Siz ham albatta o'z javoblaringizni bizning javoblarimiz bilan solishtirib boring. Marhamat. Stolda yotgan 7 kg massali g'olani 0,5 metr masofaga surish uchun 14 joul ish bajarildi. G'ola bilan stol orasidagi ishqalanish koeffitsentini toping. 0,1, 0,2, 0,3, 0,4. To'g'ri javob E. 0,4. Berilgan shartlardan qaysi biri bajarilganda jism qiya tekislikdan tezlanish bilan sirpanib tushadi? 1 2 1,2 3 To'g'ri javob E. 3. Disk gorizontal tekislikda 15 aylana taqsim minut chastota bilan aylanmoqda. Aylanish o'qidan 10 sm masofada disk ustida kichik jism yotibdi. Ishqalanish koeffitsentining qanday eng kichik qiymatida jism disk ustidan sirpanib tushib ketmaydi? 0,100 dan 1, 0,1000 dan 25, 0,10 dan 1, 0,100 dan 25. To'g'ri javob B. 0,1000 dan 25. Hurmatli abituriyentlar, bugun biz siz bilan bir nechta kuch ta'sirida jismlarning harakatiga doir test savollarini tahlil qilamiz. Keling, saboqlarimizni boshlashdan oldin jismlarni bir nechta kuch ta'siridagi harakatiga doir asosiy formula, qoida hamda tushunchalarni bir eslab olsak. Demak, yodingizda bo'lsa, biz siz bilan dinamika qonunlari, ya'ni kuchlarga doir test savollarini tahlil qilib kelmoqdamiz. Dinamika bo'limida asosan Newton qonunlarini oladigan bo'lsak, Newtonning 1-chi, 2-chi va 3-chi qonunida jismga ta'sir etadigan kuchlarni biz tenglashtirib olishimiz lozim. Jism massasi ko'paytirilgan jism olgan tezlanishga. Ya'ni bularning barchasi Newtonning 2-chi qonunidan foydalanishimiz lozim ekan. Va bir vaqtning o'zida biz bilamizki, jismga bir nechta kuch ta'sir etadi va shularning yig'indisini tenglashtirib olamiz jism massasi ko'paytirilgan u olgan tezlanishga. Ya'ni biz F ni tenglashtirib olishimiz lozim jism massasi ko'paytirilgan olgan tezlanishiga. Ya'ni bu yerda F bu jismga bir vaqtning o'zida ta'sir etadigan kuchlarning yig'indisi. Ya'ni u bitta kuch, ikkita, uchta yoki bir nechta kuchdan iborat bo'lishi mumkin. Yodingizda bo'lsa, biz siz bilan ishqalanish kuchi, elastiklik kuchi, og'irlik kuchi, taranglik kuchiga doir test savollarini tahlil qilib keldik. Va bugun esa bir vaqtning o'zida bir nechta kuch jismga ta'sir etayotgan vaqtda jismdagi holatning o'zgarishiga doir test savollarini birgalikda tahlil qilamiz. E'tibor bering, bunda biz oddiy mexanizmlarni oladigan bo'lsak, qiya tekislik, blok yoki richaklardan foydalangan holatda jismga bir vaqtning o'zida bir nechta kuch ta'sir etayotganligini yaqqol ko'rishimiz mumkin. Ya'ni oddiy mexanizmlardan qiya tekislikni oladigan bo'lsak, e'tibor bering, qiya tekislikda jism qanaqadir jismni harakatini kuzatadigan bo'lsak, unga ta'sir etadigan kuchlar, ya'ni bir vaqtning o'zida
albatta unga ta'sir etadi bir nechta kuch. Eng birinchisi biz bilamiz, bu og'irlik kuchi, ya'ni mg'ga teng. Va unga ta'sir qiladi, agar jism harakatlanayotgan bo'lsa, pastga harakatlanayotgan bo'lsa, ya'ni tortish kuchi yoki qarama-qarshi yo'nalishda ishqalanish kuchi yoki bo'lmasa, demak, n biz bilamiz aks ta'sir kuchi va bu yerda agar biz bir vaqtning o'zida ularga ta'sir etadigan kuchlarni oladigan bo'lsak, jism qandaydir tezlanish bilan pastga harakat qilayotganda yoki qandaydir tezlanish bilan yuqoriga harakat qilayotgan vaqtda yoki ishqalanish bo'lmagan holatda, jism tinch turgan holatda uni harakatini kuzatadigan bo'lsak, bu holatda biz jismning massasini, qiyatikslikning burchagini yoki nima noma'lum bo'lsa, xuddi shu vaqtda Newtonning 2-chi qonunidan foydalangan holatda hisoblashimiz mumkin. Va e'tibor bering, bu yerda fizikadagi barcha bo'limlar bir-biriga bog'liqligini kuzatishimiz mumkin. Bu yerda agar biz jismning massasini topadigan bo'lsak, agar jismning hajmi yoki zichlik berilgan bo'lsa, zichlik formulasidan foydalanishimiz mumkin. Yoki kuchlarni biz yig'indisini olib, OX va OY o'qlarida ularning yig'indisini olib, ularning yo'nalishiga e'tibor bergan holatda, demak, MA ga tenglashtirib olib hisoblashimiz mumkin. Bundan tashqari, bloklarni oladigan bo'lsak, demak, ko'chmas blok. Ko'chmas blokda ham xuddi shunday jismlar osilgan holatda, ya'ni bitta jism yoki ikkita jism osilgan bo'lsa, xuddi shunday ikkinchi tomoniga biron bir jism yuk osilgan bo'lsa, bunda ham jismga ta'sir etadigan kuchlarni, ya'ni agar bular M bo'lsa, bu tomonda MG ta'sir qiladigan bo'lsa, bular M massalar M ga teng bo'ladigan bo'lsa, demak 2MG bo'ladi. Va xuddi shu yerda jismga ta'sir etadigan, ya'ni ipning taranglik kuchi T yoki bo'lmasa, qaysidir jismimiz pastga harakatlanayotgan bo'lsa, qanaqadir tezlanish bilan unga ham ta'sir qiladigan jism og'irligini ham hisobga olishimiz mumkin. Demak, bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, bularning barchasida bir vaqtning o'zida jismlarga ta'sir etadigan kuchlarni topishimiz uchun ularning yig'indisini tenglashtirib olishimiz lozim ekan, jism massasi va uning olgan tezlanishi ko'paytmasiga. Keling, ana endi biz o'rgangan bilimlarimizdan foydalangan holatda bir nechta test savollarini birgalikda tahlil qilamiz. Hurmatli abituriyentlar, bir vaqtning o'zida bir nechta kuch ta'sir jismlarining harakatiga doir asosiy qoidalarni bilib oldik. Ana endi navbat test savollarini tahlil qilishga. E'tibor bering, bizda birinchi test topshirig'i. Savolni o'qiyman. M1 10 kg va M2 15 kg massali yuklar qo'zg'almas vaznsiz blok orqali rasmdagidek ipga bog'langan. Sistemaning tezlanishini toping va bu yerda ishqalanish kuchini hisobga olmang deyilgan. E'tibor bering, rasm berilgan, rasmda tasvirlangan ushbu sistemadagi tezlanishni topishimiz lozim. Va bu yerda to'g'ri javob berilgan, albatta biz to'g'ri javobni topishimiz uchun ushbu masalani to'g'ri yechishimiz lozim. Va e'tibor beradigan qismlari shundaki, M1 10 kg, ya'ni M1 ning massasi 10 kg teng berilgan bizda. M2 jismning massasi 15 kg teng. Demak, qiya tekislikda qo'zg'almas blok yordamida ikkita jism mahkamlangan. Va bu yerda biz ushbu sistemaning tezlanishini, qanday tezlanish bilan harakat qilishini topishimiz lozim. Ya'ni bilamizki, tezlanish A harfi bilan belgilanadi. Demak, bizdan noma'lum ushbu jismlarning qanday tezlanish bilan harakat qilishi. Keling, ushbu test topshirig'ining to'g'ri javobini topish uchun masala shartida berilgan kattaliklarni yozamiz va yechishni davom ettiramiz. Bizga berilgan edi birinchi hamda ikkinchi jismning massalari. Demak, ularni yozib olamiz. M1 teng 10 kg. M2 15 kg teng. Va chizmada ko'ringan edi, demak, alfa 30 gradusga teng. Qiya tekislikning burchagi 30 gradusga teng. Va ishqalanish kuchini hisobga olmang deyilganda, biz albatta μ'ni 0 ga tenglashtirib olamiz. μ teng 0. Biz topishimiz lozim tezlanishni, ya'ni ushbu sistemaning qanday tezlanish bilan harakat qilishini. Demak, chizmasini chizib olishimiz mumkin. Yana bir bor, chizmada berilgan qiya tekislikda jism qo'zg'almas blok yordamida ikkinchi jismga ulangan. E'tibor bering, bu yerda M1 massali jism, M2 massali jism. Va bu yerda qiya tekislikning burchagi berilgan 30 gradusga teng. Biz topishimiz lozim bu holatda jismlarning qanday tezlanish bilan harakat qilishini. Demak, bu yerda birinchi jismga ta'sir etadigan kuchlarni, ya'ni og'irlik kuchi MG
Bu yerda ipning taranglik kuchi bor. T harfi bilan belgilaydigan bo'lsak, ikkinchi jismga ta'sir qiladi. Og'irlik kuchi M2J bo'ladi va ipning taranglik kuchi. Demak, bu yerda biz jismlarga bir vaqtning o'zida ta'sir qiladigan kuchlarni tenglashtirib olishimiz lozim. M ko'paytirilgan A-ga. Demak, biz PX, ya'ni X o'qida uni birinchi hisoblab olamiz. Demak, PX teng bo'ladi M1J sinus alfa. E'tibor bering, bu yerda biz har bir jismga ta'sir etadigan kuchlarni Newtonning ikkinchi qonuniga bog'lab olamiz. Va bu yerda, demak, birinchi hamda ikkinchi jismlarga ta'sir etadigan kuchlarni yig'indisini yozib olishimiz lozim. Albatta, biz ularni vektor kattaligiga e'tibor bergan holatda ularning yo'nalishini ham to'g'ri yozishimiz lozim. Ya'ni birinchi jism bu T qo'shamiz M1J sinus alfa. E'tibor bering, demak, taranglik kuchi M1J birinchi jismning og'irlik kuchi sinus alfa, ya'ni OX o'qida oladigan bo'lsak, M1J sinus alfa ga teng bo'ladi. Va buni tenglashtirib olamiz M1A ga. Xuddi shu yerda ikkinchi jism uchun ham bir vaqtning o'zida jismga ta'sir etadigan kuchlarning yig'indisini yozib olamiz. Demak, ikkinchi jism uchun T qo'shamiz M2J tenglashtirib olamiz M2A ga. E'tibor bering, bizda ikkita tenglamalar sistemasi hosil bo'ldi. Va bu yerda ularning vektor kattaligiga e'tibor berishimiz lozim. Ya'ni har bir kattaligimiz kuch bu vektor kattalik, tezlanish, ya'ni bu yerda ham kuch, og'irlik kuchi bu vektor kattalik, bu yerda ham vektor kattalik. Demak, biz uning yo'nalishini olishimiz lozim. E'tibor berib qaraydigan bo'lsak, birinchi jismda, ya'ni ipning taranglik kuchi yo'nalishini biz OX o'qini boshi deb oladigan bo'lsak, demak, musbat yo'nalish deb olamiz. Va xuddi shu yerda ko'rinib turibdiki, jismning og'irlik kuchi, ya'ni manfiy yo'nalishda bo'ladi. Minus M1J sinus alfa ga teng bo'ladi. Tenglashtirib olamiz M1 ko'paytirilgan A ga. Xuddi shu yerda ikkinchi jism uchun ham vektor yo'nalishiga e'tibor bergan holatda ularning yo'nalishini yozib olamiz. Demak, bu yerda M2J ni musbat yo'nalishda deb olamiz, e'tibor bering, va taranglik kuchini qarama-qarshi yo'nalishda bo'lganligi uchun manfiy yo'nalish deb olamiz. Minus T bo'ladi barobar M2A. Demak, bizda ikkita noma'lumlar sistemasi, ya'ni tenglama hosil bo'ldi. Ana endi biz bilamizki, tenglamalar sistemasini qanday oson usul bilan hisoblashni. Ya'ni biz ularni qo'shishimiz mumkin, ayirishimiz mumkin yoki bo'lishimiz mumkin. Demak, qaysi usuldan foydalanishimiz osonroq bo'ladi? Albatta, ko'rinib turibdiki, qo'shish usuldan foydalansak osonroq bo'ladi. Ya'ni biz birinchi t ga ikkinchi minus t ni qo'shadigan bo'lsak, t lar yo'q bo'lib ketadi va natijada hisoblashimiz biroz osonroq bo'ladi. Demak, qo'shadigan bo'lsak, t lar yo'q bo'lib ketadi va bu yerda m2j minus m1j sinus alfa ga barobar. Demak, ikkinchi tomonni qo'shadigan bo'lsak, m1a qo'shamiz m2a ga. Demak, m 1 qo'shuv M2 qavsga olamiz, ko'paytiramiz A ga, chunki A'lar bir xil bo'lganligi uchun qavsdan chiqarib oldik. Va endi biz shu yerda A ning qiymatini hisoblashimiz mumkin. E'tibor bering, bu yerda biz J ni qavsdan tashqariga chiqaradigan bo'lsak, qavs ichida qoladi M2 minus M1 sinus alfa. Qavsni yopamiz va barobar A qavsni ichida M1 qo'shuv M2. E'tibor bering, demak, A bizda noma'lum edi. Noma'lumni osongina hisoblashimiz mumkin. Demak, A ni hisoblaydigan bo'lsak, J qavsni ichida M2 minus M1 sinus alfani bo'lamiz M1 qo'shuv M2 ga. E'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bizda M2, M1, J qiymatlari bor va biz osongina ushbu kattaliklarimizning son qiymatlarini qo'yib hisoblashimiz mumkin. Demak, son qiymatlarini qo'yib hisoblaydigan bo'lsak, natijada J ning qiymati uchun biz 10 deb olamiz. Ko'paytiramiz qavsni ichida M2 ning qiymati bu 15 ga teng edi.
15 айрамыз, эмбернің қиматы 10 килограммге тең. Көпайтырамыз синус 30 градус, бұ 0.10-5-ге тең. Яғни 0.10-5-ге көпайтырамыз. Пасты өзіміз эмберні М2-ге қошамыз. Яғни 10-15-ні қоша деген болсек, 25-ге тең болады. Нәтижеді әтбар берің, бізді аның қиматы малым болады. Яғни 100-ні біз 25-ге болады деген болсек, 4-ге тең болады. Демек 4 метр тақсым секунд квадратке тең болшы лазым екен. Ана енді біз ұшбу жауабыны юқардагі тест сауалының жауабларын ічіден белгілап оламыз. Тест сауалге қайта деген болсек, бізді жауаблар бор, ва біз А жауап варианты кеті бор бере деген болсек, бірге тең дейілген. Демек өз-өзден малым ке, бұ нотоғыры жауап варианты екен. Б жауап варианты да 2-ге тең, бұ қам нотоғыры, Д жауап варианты 3-ге тең деген, бұ қам нотоғыры, ва бізді тоғыры жауап варианты бор. 4 метр тақсым секундке тең, яғни Э жауап варианты. Демек, системаның тезданышы 4 метр тақсым секунд квадратке теңлігі малым болды. Этібар берің, бізді икінші тест топшырығы сауалын оқиман. Блокке рәсімдегідек осылген ва массалары бір қыл болген үште юк қандай тезданыш білан харекетланады. Ишқаланыш күчіні қысапке олмай. Этбар берің, бұйырды блок ярдамды үште жисім осылген. Ва бұйырды біз үшбу үште юкіні қандай тезданыш білан харекетленгенлігіні топшымыз лазым. Юқардагі тест саволге этбар берген болсаңыз, қият текстікті жисімнің қандай тезданыш білан харекетленгенлігіні топкен едік. Бұ есі ұндан біраз фарқылады, яғни қозғалмас блокке юклар осылген, ва біз үшбу юкларыны қандай тезданыш білан харекетленгенлігіні топшымыз лазым. Демек, этбар бередіген нұқталары үште юк, хар бір юкнің масалары өзара тең, яғни уларның масалары өзара тең боладыген болса, икінші томонге 2mg ағырлық күші тәсір қыладыген болса, бірінші томонге mg ағырлық күші тәсір қылады. Ва мана шу малыматлардан фойдаланген халатты, масала шартыда берілгенлеріні толық язып алген халатты, масаланы етішіні давам етірамыз. Этбар берің, бізді берілгенлерге көрі, жисімлерінің масалары өзара тең, ва біз уларыны өзара теңлігіден фойдаланген халатты, демек, тезланышыны қандай тезланыш білан харекетленгенлігін топшымыз лазым. Яғни, бірінші томондагі юклар M1 деп белгілеп оладыген болсек, 2M-ге тең. Чүнкі 2-де юк осылген. Икінші томондагі юкларыны біз M2 деп оладыген болсек, M-ге тең. Яғни, бітті юк осылген. Ва біз ұшбу системаны қандай тезланыш білан харекет қылышыны топшымыз лазым. Өз-өзден малым ке, бұйырды қан бір вақтының өзді бір нешті күт жісімге тасыр етеді. Яғни біз чизмасыны көз олдымызге келдірішіміз лозым. Албатта чизма білен жісімге тасыр етеген күчілеріні белгілеп олсек, ва оларының юналышыны тоғыры танласек, масаланы осан гіне ішлей оламыз. Керек біргелікті чизмасыны чизб оламыз. Демек, қозғалмас блок ярдамыда ікті жісім, ікті томоныге, демек, бірінші томоныге бірінші жісім, икінші жісім, икінші томоныге құды шындай бітті жісім осылген. Демек, бұйырды M болса, бұйырды M ва M. 2M-ге тең болады. Оғырлық күчіні қысапге оладыген болсек, 2MG болады. Ва бұйырды MG. Чүнкі бітті юк осылген. Ва бұйырды, яна жісімге, ұшбу системеге тасыр етедіген күчілерін оладыген болсек, демек, таранлық күчі, іпнің таранлық күчі, бірінші томоныге ва икінші томоныда іпнің таранлық күчі. Демек, іпнің таранлық күчіні біз өзара теңләштіріп оладыген болсек, бұ ұшбу мәсаланы осангіні қысаблашымыз мүмкін. Яғни, албатты бұйырды Ньютон икінші қануындан файдаланамыз. Яғни, бір вақтының өзіда бірінші томон қамда икінші томонге тасыр етедіген күчілерінің иғындысыны теңләштіріп олышымыз лазым. Ұшбу жісімнің масасы ва ол олген тезләнішінің көпайтмасыға. Демек, яз боламыз бірінші томон үчін бірдәніге юнәлішіні қам яз боламыз. Яғни, бірінші бұ томондагі жісімге қарайдыген болсек, демек, таранлық күчі, агар X оқыны мұспат деп оладыген болсек, юқарге, таранлық күчі мұспат боладыген болса, ағырлық күчі манфи юнәлішті болады. Демек, яз боламыз T-MG, теңләштір боламыз MA-ге. Икінші халатты, демек, бұйырды, икінші халатты ікті жісім, үнге тәсір етеді, яғни, ипнің таранлық күчі, қамда ағырлық күчі. Ва бұйырды біз
2 mg, ya'ni og'irlik kuchini yo'nalishni musbat deb olamiz. Taranglik kuchi bu qarama-qarshi bo'lganligi uchun manfiy bo'ladi. Tenglashtirib olamiz. Jism massasi ko'paytirilgan u olgan tezlanishga. E'tibor bering, mana shu yerda biz jismning massasi deb MA deb olamizmi yoki 2 MA? Albatta 2 MA deb olamiz. Chunki bu yerda ikkita jism bo'lganligi uchun. Va tenglashtirib oldik 2 m ko'paytirilgan a ga e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bu yerda ikkita noma'lumli ikkita tenglama bo'ldi. Ya'ni tenglamalar sistemasi. Va mana shu yerda biz tenglamalar sistemasini qo'shish, ayirish yoki bo'lish orqali osongina hisoblashimiz mumkin. Demak, bu yerda biz qo'shish orqali hisoblashimiz osonroq bo'lar ekan. Chunki t bilan minus t ni qo'shadigan bo'lsak, t'lar yo'qolib ketadi va natijada osongina hisoblay olamiz. Demak, t'lar yo'qoladi va bu yerda 2mg minus mg bo'ladi. Ikkinchi tomonida 2ma qo'shamiz ma ga. E'tibor bering, bu yerda 2mg dan mg ni ayiradigan bo'lsak, mg qoladi va ikkinchi tomonida 3ma ga teng bo'ladi. Va bu yerda o'z-o'zidan ma'lumki m-lar qisqarib ketadi. Natijada, demak, a-ni hisoblaydigan bo'lsak, a teng bo'ladi g bo'lu 3. E'tibor bering. Bizda g ning qiymati bor, ya'ni erkin tushish tezlanishini biz taqriban 10 deb olsak bo'ladi. Natijada 10 ning qiymatini qo'yamiz. 10 metr taqsim sekund kvadrat bo'lamiz 3 ga. 10 ni 3 ga bo'ladigan bo'lsak, bu taqriban 3.10 da 3 ga teng bo'ladi. Demak, 3.10 da 3 metr taqsim sekund kvadratga teng bo'lar ekan. Demak, ushbu holatda sistemaning olgan tezlanishi bizga ma'lum bo'ldi. A teng bo'ladi 3.10 da 3 metr taqsim sekund kvadratga. Demak, ushbu javobni biz yuqoridagi test savolining ichidan belgilab olishimiz lozim. Javoblarga e'tibor beramiz. Birinchi javob, ya'ni A javobda 1 ga teng deyilgan. Demak, o'z-o'zidan ma'lumki, bu javobimiz noto'g'ri javob varianti ekan. B javobda ham 2 metr taqsim sekundga teng deyilgan. Demak, bu ham noto'g'ri va D javob variantiga e'tibor beradigan bo'lsak, 3.10 ga teng. Demak, ushbu test topshirig'ining to'g'ri javob varianti D javob varianti ekan. Ya'ni ushbu holatda sistemaning olgan tezlanishi 3.3 metr taqsim sekund kvadratga tengligi ma'lum bo'ldi. Hurmatli abituriyentlar, e'tibor bering, bizda 3-chi test topshirig'i. Savolni o'qiyman. Qo'zg'almas blok orqali o'tkazilgan ipga 3 va 5 kg massali yuklar osilgan. Ipning taranglik kuchini toping. Demak, bu yerda qo'zg'almas blokka yuklar osilgan, biz ipning taranglik kuchini topishimiz lozim. Ya'ni javoblar berilgan, bizda faqat berilgan kattaliklarimiz yuklarning massasi 3 va 5 kg teng. Boshqa hech qanday kattalik yo'q. Va biz ushbu ma'lumotlardan foydalangan holatda to'g'ri javobni topishimiz lozim. Ya'ni ipning taranglik kuchini topishimiz lozim. Keling, berilganlarni to'liq yozib olamiz va yechishni davom ettiramiz. Demak, masala shartiga ko'ra, birinchi hamda ikkinchi jismning massalari berilgan, ya'ni M1 3 kg teng, M2 5 kg teng. Yozib olamiz. M1 teng 3 kg, M2 5 kg. Va yana bizda bor, ya'ni erkin tushish tezlanishining qiymatini yozishimiz mumkin, undan foydalanishimiz mumkin. G teng 10 metr taqsim sekund kvadrat. Va biz topishimiz lozim ipning taranglik kuchini. Bu holatda biz qo'zg'almas blokni chizadigan bo'lsak, ipni cho'zilmas bo'lganligi uchun, demak, bu yerda ikkala tomonda ham taranglik kuchini bir xil deb olamiz. Va blokni chizib olamiz. Qo'zg'almas blok M1 hamda M2 massali yuk osilgan. Demak, M2 massali yuk osilgan. Bu yerda biz ipning taranglik kuchini topishimiz lozim. Ya'ni biz birinchi jism uchun ham, ikkinchi jism uchun ham taranglik kuchini hisoblashimiz mumkin. Bilamizki, bu holda ipning taranglik kuchi o'zaro teng bo'ladi, chunki ko'rinib turibdiki, bir xil ipdan foydalanilgan va ipni cho'zilmaydigan deb olingan. Bu yerda albatta biz birinchi hamda ikkinchi jism uchun bir vaqtning o'zida jismlarga ta'sir etadigan kuchlarning yig'indisini olishimiz lozim. E'tibor bering, birinchi jismga hamda ikkinchi jismga ta'sir etadigan kuchlarni oladigan bo'lsak, bu yerda og'irlik kuchi m1g, ipning taranglik kuchi t, ikkinchi jism uchun og'irlik kuchi
M2J va taranlik kuchi ta'sir qiladi. Va bu yerda biz bularni yozib, ya'ni ularga ta'sir etadigan kuchlarning yig'indisini olib hisoblashimiz mumkin. Albatta, Newtonning 2-chi qonunidan foydalanamiz. Demak, M2 uchun M2J minus taranlik kuchi deb oladigan bo'lsak, bu yerda tenglashtirib olamiz M2A ga. Xuddi shu yerda birinchi jism uchun ham, ya'ni taranlik kuchi minus M1J tenglashtirib olamiz M1A ga. E'tibor bering, biz shunga o'xshagan test topshirig'ini yuqorida ishlagan edik. Faqat biroz farqi bor edi, ya'ni blokning birinchi tomoniga bitta yuk osilgan bo'lsa, ikkinchi tomoniga ikkita yuk osilgan edi. Demak, ushbu tenglamalar sistemasidan foydalangan holatda biz hisoblashni davom ettirishimiz mumkin. O'ylab ko'raylikcha, ushbu sistemani biz oson hisoblash uchun qaysi usuldan foydalansak bo'ladi? Albatta, bu yerda oson hisoblash uchun biz bo'lishdan foydalansak qulayroq bo'ladi. Ya'ni, birinchi tomonni ikkinchi tenglamaning birinchi tomoniga bo'lamiz, ikkinchi tenglamaga ham xuddi shunday ularning nisbatini olamiz. Demak, yozib olamiz M2J minus tan bo'lamiz t minus m1j ga. Xuddi shu yerda tenglashtirib olamiz. M2 ni ko'paytirilgan a ni bo'lamiz m1 ko'paytirilgan a ga. Va bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, qisqaradigan kattaliklarimiz bor. Albatta, bular a, ya'ni tezlanishlar qisqarib ketadi. Chunki e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bizda masala shartida a ning qiymati yo'q va biz a ni topishimiz uchun, demak, yana boshqa usuldan foydalanishimiz lozim edi. Agar ularni biz qisqartirib yuborsak, ular bizga kerak bo'lmasa, osongina biz taranglik kuchini hisoblashimiz mumkin. Demak, qolganlarni biz ko'paytirib chiqamiz. Ya'ni e'tibor bering, oddiy proporsiya bo'ldi. Ya'ni bu yerda m1, ya'ni m2j - t ni ko'paytiramiz m1 ga. M1 ga ko'paytiramiz. Tenglashtirib olamiz. M2 ni ko'paytiramiz T minus M1J ga. Ya'ni M2 ga ko'paytiramiz T minus M1J. Va biz qavslarni ochib chiqamiz. Demak, natijada e'tibor bering, qavslarni ochadigan bo'lsak, M1 M2J minus M1T ikkinchi tomonda. Demak, M2T va minus M1 M2J ga teng bo'ldi. Va bu yerda e'tibor bering, M1 M2J ikkita tomonda ham bor. Biz ularni bir tomonga o'tkazsak, T si qiymati bor kattaliklarimizni ikkinchi tomonga o'tkazsak, osongina hisoblashimiz mumkin. Ya'ni matematikadan olgan bilimlarimizdan foydalanamiz. Demak, M1 M2J ikkinchi tomonga o'tadigan bo'lsa, musbat bo'ladi va ular 2m1 m2j ga teng bo'ladi. Ya'ni yozib olamiz 2m1 m2j tenglashtirib olamiz. Demak, m2t qo'shamiz m1t ga. E'tibor bering, bizga t kerak edi. T'lar ikkita m2 hamda m1 bilan ko'paytirilgan. Biz ularni qavsdan tashqariga chiqarib olishimiz mumkin. Ya'ni 2m1 m2 j tenglashtirib olamiz t qavs ichida m2 plus m1. Ana endi biz osongina t ning qiymatini hisoblashimiz mumkin. Demak, t ni hisoblaydigan bo'lsak, 2 m1 m2 j ni bo'lamiz m1 qo'shuv m2 ga. Ya'ni bularning son qiymatlarini qo'yamiz. Bizda m1 m2 hamda j ning qiymati bor. Demak, 2 ko'paytiramiz m1 3 ko'paytiramiz 5 ko'paytiramiz 10 ga. Pastda yozamiz 3 bilan 5 8 ga teng bo'ladi. Natijada e'tibor beradigan bo'lsak, demak 37.5 ga teng bo'lar ekan. 37.5 Newton ga teng bo'ldi va bizda ma'lum bo'ldiki, ipning taranglik kuchi 37.5 ga teng ekan. Ana endi ushbu javobni yuqoridagi test savolining javobidan ichidan belgilab olamiz. Demak, javoblarga qaytadigan bo'lsak, A javob variantida 40.5 ga teng. Demak, o'z-o'zidan ma'lumki, A javob varianti noto'g'ri javob ekan. B javob variantida 39 ga teng, bu ham noto'g'ri. D javob variantida 37.5 Newton ga teng deyilgan. Demak, bu javobni o'zimiz uchun belgilab olamiz va E javob varianti ham noto'g'ri javob varianti ekan. Demak, bizda to'g'ri javob varianti D javob varianti.
Hurmatli abituriyentlar, e'tibor bergan bo'lsangiz, bir nechta kuchlar ta'sirida jismlarning harakatiga doir test savollarining so'ngisini birgalikda tahlil qildik. Ana endi sizning bilimlaringizni yanada mustahkamlash maqsadida uyga vazifa sifatida xuddi shunga o'xshagan test savollarini e'tiboringizga havola etamiz. Albatta, siz ularni mustaqil o'zingiz bajarib ko'ring. Qiya tekislikdan o'zgarmas kuch ta'sirida yuqoriga ko'tarilayotgan jismning tezlanishi qiyalik burchagi kamayishi bilan qanday o'zgaradi? Ortadi, o'zgarmaydi, kamayadi, jismning massasiga bog'liq. Qiya tekislikning uzunligi 200 cm, balandligi esa 20 cm. Ishqalanish bo'lmaganda, jism qiya tekislikda qanday tezlanish bilan sirpanadi? 0.1 dan 1, 0.10 dan 1, 10, 1. Massasi 50 kg bo'lgan jism qiyalik burchagi 30 gradus bo'lgan qiya tekislikdan ishqalanishsiz qanday tezlanish bilan tushadi? 20, 9.8, 4.9, 5. Uyga vazifa sifatida berilgan test savollarini o'zingiz uchun qayd etib borgan bo'lsangiz, to'g'ri javoblar variantini Telegram ijtimoiy tarmog'idagi onlayn repetitor guruhida kutib qolamiz va keyingi ko'rsatuvimizda albatta to'g'ri javoblar variantini e'lon qilib boramiz. Shuning bilan onlayn repetitor ko'rsatuvining yana bir soni o'z nihoyasiga yetdi. Bizni kuzatib boring, hozircha esa xayr, salomat bo'ling.